Salom do'stlar, sizlarni AI oson kanalida ko'rganimdan xursandman va ilmiy maqolalar chiqarish rubrikasi bo'yicha navbatdagi videoni sizlarga taqdim qilmoqchiman. Ilmiy faoliyatda vaqt eng tanqis resurs. Maqola yoki dissertatsiya yozish jarayonida eng ko'p vaqt mazmun ustida ishlashga emas, balki texnik ishlarga, manbalar qidirish va bibliografik ro'yxatlarni shakllantirishga sarflanishi ko'p kuzatiladi. Bugun biz ushbu jarayonni qanday qilib to'liq avtomatlashtirishni ko'rib chiqamiz. Mavzuyimiz Zotero. Ilmiy manbalar bilan ishlashda dunyodagi eng yetakchi bibliografik menejerlardan biri. Zotero bu ochiq manbali open source dastur bo'lib, u bibliografik ma'lumotlarni yig'ish, saqlash va iqtiboslarni boshqarish uchun mo'ljallangan. Uning asosiy ustunligi turli ilmiy platformalar bilan integratsiyalashuvi va xalqaro standartlar. Masalan, APA, Harvard yoki ISO standartlariga mos ravishda bibliografiyani 1 sekundda shakllantirib berish imkoniyati. Keling, dasturni ko'rib chiqamiz. U dasturni yuklab olish uchun o'zingiz brauzeringizda zotero.org saytiga kirishimiz kerak bo'ladi va kirganimizda asosiy oynasida download knopkasi va dasturda ko'rinishlari bor. Bizga kerakli qismi ushbu tugma. Download knopkasini bosganingizdan keyin bizni keyingi sahifaga o'tkazadi. Bu yerda sizning kompyuteringiz operatsion tizimiga mos ravishda o'zini o'rnatish ilovasi va qo'shimcha brauzer uchun konnektor ilovasini ko'rsatib beradi. Bizga ikkalasi ham kerak bo'ladi. Tortib olish knopkasini bosamiz, buni ham bosamiz. Windows uchun dastur tortib olish davomida biz qo'shimcha Zotero konnektor pluginini o'zimiz brauzeriga o'rnatamiz. Men Google Chrome ishlataman, shuning uchun Google Chrome plugini menga kerak bo'ladi. Uстановить knopkasini bosamiz. Bu yerda разрешениyani so'raydi. Ko'rsatib beramiz. O'z vaqt kutib turishimiz kerak va bizga plugin o'rnatildi. Bu pluginni yuqori brauzeringiz o'ng burchagida расширение bo'limida ko'rsanglar bo'ladi. Mana Zotero Connector. Buni har doim qo'l ostingizda bo'lish uchun bu yerda закрепить tugunchasini bosib qo'ysak, bu yerda doim ko'rinib turadi. Xo'p, bu birinchi qadamimiz. Ikkinchi qadam hozirgina tortib olgan Zotero dasturini operatsion dasturimizga o'rnatishimiz kerak bo'ladi. O'rnatishda unchalik qiyin holati yo'q. Ustiga bosganimizda buni arxivatsiyadan yechadi va o'rnatish jarayonlari davom etib ketadi. Jo'da next bosamiz, bizga standartning paketi to'g'ri keladi, qayerga o'rnatishni ko'rsatadi. O'zgarishlar qo'yamiz. O'zlar tavsiya qilayotgan qism bo'yicha ketaveramiz va o'rnatib bo'lingandan keyin Zotero now degan galochkasi bilan bosib, finish tugmasini bosamiz. Bizga Zotero xabarni aytdi, o'rnatib bo'ldi, connect bor, dasturlar bilan. Davom etamiz. Zotero dasturini o'rnatib bo'lganimizdan keyin bizga ushbu oyna ochiladi. Chap tarafimizda bizning kutubxonamiz. Biz ishlaydigan, yaratadigan bibliografik ro'yxatlar to'plami papkalar ko'rinishida shu yerda saqlanadi. O'zimiz yaratamiz va shu joylarga jamlab boramiz. Asosiy oynasida bizning maqolalar ro'yxati, hujjatlar ro'yxati shu yerda shakllanadi va o'ng tarafda maqolalar ustiga bosganimizda meta ma'lumotlar, har xil nomlari, PDF fayllarni ochib berish ko'rinishlari ochib berilishi mumkin. Keling ko'rsatib beraman misolda. Aytaylik, yangi maqola yozmoqchimiz. Sun'iy intellekt mavzusida maqola yozmoqchimiz va uni
Shunga moslab bibliotekamizni papka nomini maqolani nomi bilan ataymiz va uni yaratamiz. Bizda papka ochiladi va ushbu papkaga biz internet tarmog'ida har xil maqolalar bazalaridan olgan kitoblarimizni, maqolalarimizni, hujjatlarni saytlarda to'plab borishimiz kerak. Eng oson, eng sodda, eng qulay bazalardan biri bu Google Scholar. Keling shu Google Scholardan AIga aloqador google.com maqolalar qidirib ko'ramiz va AI degan kalit so'zi bilan qidirib ko'ramiz. Bizga bir qancha maqolalar ro'yxatini ochib beradi. Bu yerda yillar, patentlar, foizlar, iqtiboslar soni bo'yicha taxlab beradi va bizga aytaylik yuqori iqtibosga ega maqolalar kerak. Misol uchun mana 1854 ta iqtibos qilingan maqola bor ekan. Xitoyliklar yozgan shekilli. Shu maqolaga kiramiz. Shu maqola bilan qisqacha tanishib chiqamiz. Agar ingliz tili bilan muammolar bo'lsa, brauzerning o'zining imkoniyatlaridan foydalanib, o'zingizga mos tilga tarjima qilib tanishib chiqishingiz ham mumkin. Mana maqola bilan tanishamiz, o'rganib chiqamiz. Agar bizga foydali deb hisoblasak, demak uni o'zimizni bibliotekaga qo'shib qo'yamiz. Bu harakat qanday qilinadi? Yuqori o'ng burchakda esingizda bo'lsa, Zatora konnektorni o'rnatgan edik va ushbu punktga bosamiz va bizga qaysi kutubxonaga saqlashni tavsiya qiladi. Aynan mana shu materialni biz hozirgina yaratgan AI papkamizga belgilaymizda va qo'shimcha qandaydir ma'lumotlar bo'lsa yozib qo'yishimiz mumkin. Bu qismlari zarur narsa emas. Va har bir harakat qilib bo'lgandan keyin zavershino harakatini bosamiz. Endi boshqa maqolalarni ham ko'raylik. Maqola yozayotganingizda faqatgina bittagina maqola bilan cheklanib qolmaysiz, to'g'rimi? Shu sababli uni ham olishga harakat qilib ko'raylik. Xuddi shu shaklda zavershino qilamiz. Faqat e'tibor bering, PDF fayli bo'lsa sizga shunchalik qulay. Asl maqolani o'zi ham tortib olayotgan ma'lumotingizda saqlanib qoladi. Keyingi harakatimiz keyingi maqola, buni ham saqlashga harakat qilib ko'ramiz. Bunda ham mana PDF bor ekan. Keyingi harakatimiz, biz tekshiramiz. Yuklab olgan maqolalarimiz ro'yxatda shu ko'rinishda bo'ladi. Aytib o'tganimdek, mana bibliotekamizni tanladik. Mana eski bibliotekamga aloqador materiallar, hozir yangisi mana 3 dona maqolalardan tashkil topgan biblioteka yasab oldik va ular bilan qisqacha tanishib chiqishimiz mumkin. Bu yerda birinchi maqolamiz avtorlari, qaysi nashriyotda qilingan, sanalari, agar doim raqamlar bo'lsa ular ham ko'rinadi, URL-lar va shunga o'xshagan abstrakt ko'rinishdagi shunga o'xshagan ma'lumotlar ko'rinadi. Undan keyin ikkinchi maqolamiz. Bunda ham ikkinchi maqolamiz shu ko'rinishda mana chiqarilgan nashriyot nomi, hamma avtorlar, nomlanishi va shunga o'xshagan qo'shimcha ma'lumotlar. Eng kerak bo'lgan ma'lumotlardan biri mana shu doiy ma'lumotlari bo'ladi. Uchinchi maqolamiz bilan ham tanishib chiqamiz. Mana maqola avtori, qaysi nashriyotda qilingan, yillari,
soni va maqolaning raqamlari, qaysi betlarda nashr qilingan do'iy ma'lumotlar. Endi biz Zotero dasturi bilan ozgina ishlashni o'rganib oldik. Unga qanday qilib maqolalarni to'plash, ular bilan qisqacha tanishib chiqish harakatlarini qilib oldik. Endi bu bizga nima yordam beradi? Shunchaki saytni o'zidan ma'lumotlarni ko'rib olsak bo'lardi-ku degan fikr kelishi mumkin. Endi Zotero'ni qo'shimcha hammaga yoqadigan imkoniyatlardan ko'rsatib beraman. Word dasturingizga kirsangiz, mana men o'zimni oldingi maqolam bo'yicha ko'rsatib bermoqchiman. Word dasturiga kirganda Zotero vkladkasi paydo bo'lib qoladi. Dasturlarni o'rnatib bo'lganingizdan keyin. Bu vkladkaga kirganimizda bizda bir qancha knopkalar mavjud bo'ladi. Siz o'zingiz chiqarmoqchi bo'lgan jurnalistika talablariga asosan iqtiboslar, foydalanilgan adabiyotlar qaysi stilda shakllantirilishi yuzasidan aniqlik kiritasiz, tanishib chiqasiz va o'sha jurnalda belgilangan talablar asosida o'zingiz bibliografiyangizni tuzishingiz mumkin. Mana aytaylik, biz maqolaga iqtibos keltirishimiz kerak. Qaysidir olim o'zini nechinchidir sonli qaysidir jurnaldagi talab maqolasida qandaydir fikrlar aytgan va u fikrdan siz foydalandingiz va uni ko'rsatib o'tishingiz kerak. Aytaylik, mana shu gap hozirgina yuklab olgan What is AI anyway degan maqola avtoriga tegishli. Biz shu yerda birinchi qiladigan ishimiz edit citation qilinganda sizga avvali so'rash kerak bo'ladi, qaysi formatda qilishimiz kerak degan holatni ko'rsatib berish kerak. Buni agar chiqmasa, mana document preference degan qismida siz kerakli iqtibos stilini tanlashingiz kerak. Odatda ko'pchilik Chicago 18-edishanda ishlatadi va bu yerda footnotes, endnotes degan qo'shimchalar har xil dalillarga tegmaslikka harakat qilaverasizlar. Buni keyinchalik tushuntirib berishim mumkin. Mana biz odatda ishlatiladigan stil Chicago stilini ishlatamiz. OKni bosamiz va bizga ushbu holatda endi yangidan iqtibos tanlashni harakat qilamiz. What is anyway deganni tanlaymiz va belgilamiz. Va bizga odatiy mana iqtibos raqamni qo'ydi va sahifaning yakuniga shu ko'rinishda iqtibosni tayyor o'zi yozib berib qoldi. Keyin davom etamiz. Endi aytaylik, ikkinchi iqtibosni kiritishimiz kerak. Ikkinchi iqtibosga ikkinchi ma'lumot. Buni ham ko'rib turganingizdek, o'zi avtomatik raqamni qo'ydi va ketma-ketlik jihatdan o'zi kerakli joylarga qo'yib ketdi. Shunday uchinchi iqtibosni ham keltirib qo'yamiz. Bu ko'rinishdagisi qo'yildi va o'zlari o'sha do'iy ссылкаlarni qo'yib beradi. Zotero anchagina oson ko'rinishda. Endi ko'pchilik maqola yozganlar biladi. Odatda iqtibosni ссылки menyusida вставить сноску qilib turib o'zi qo'lda terib chiqadi yoki saytlardan format ko'rinishida kopiya qilib yuklab qilishga majbur bo'ladi. Lekin Zotero orqali ushbu harakatlar avtomatik tarzda davom etib ketadi. Endi yana bir foydali qismi. Menda reference qismi bor. Lekin Zotero reference qismini ham o'zi avtomatik shakllantirib beradi. O'zi ishlatilgan ma'lumotlardan kelib chiqadi. Reference degan ko'rinishda yozamizda va Zotero vkladkasida bibliografiya knopkasini bosamiz. Bosganimizda bizga
o'zi avtomatik tanlagan stilimizga asosan bibliografiyalarni shakllantirib beradi. Uni endi shriftlari bo'yicha biroz o'zingiz o'zgartirishlar kiritishingiz mumkin. Belgilangan jurnalda talabiga asosan. Mening nazarimda juda ham qulay, juda ham ishni tezlashtiradigan, tartibga soladigan dastur. Videoroligim sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Kanalimizni kuzatib boring. Yangi videolarni o'tkazib yubormang. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum.